OIDS, yani arttırılgan immunitet tanqisligi sindromi millat genofondiga salbiy ta'sir etuvchi kasallikdir. Statistik ma'lumotlarga nazar tashlaydigan bo'lsak, 2020-yilgi ko'rsatkichlarga ko'ra, ushbu kasallikka chalinganlar dunyo bo'ylab 37,5 million kishini tashkil etadi. Achinarlisi, ularning 1.7 millioni 14 yoshgacha bo'lgan bolalardir. 2020-yil ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekistonda ushbu kasallik bilan kasallanganlar soni 58 mingtani tashkil etadi. Bu raqamlarni yanada ortishini oldini olish borasida mamlakatimizda keng ko'lamli chora-tadbirlar olib borilyapti. Xususan Buxoro viloyatida spa salonlar, kafe, barlarda reyd tadbirlari o'tkazildi. Soha xodimlari tomonidan 40 nafar fuqarolardan OIDS va OIV-ga tahlillar olindi. Madrahim Turdiyev tafsilotlar bilan. İçki işler organlarının sahavi hizmetleri, mahalli hakimiyet idoraları ve OIDS merkezi mutaxassislari bilan hamkorlikda Buxoro shahri bo'ylab keng qamrovli tezkor profilaktik tadbirlari o'tkazilib, tadbirda xavfli guruhga mansub shaxslar tez-tez borib turadigan OIV infeksiyasini yuqtirish xavfi yuqori bo'lgan obyektlar, sauna, spa salonlar, massajxona hamda ko'ngilochar joylar, shu jumladan kafe, bar va restoranlarda jinsiy erkinlik va axloqqa qarshi huquq buzarliklar sodir etganlikda gumon qilingan shaxslarni aniqlashga qaratilgan tungi reyd o'tkazildi. Tungi 23:00 dan boshlab o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida shu toifaga mansub 100 nafardan ortiq shaxslar bilan tezkor hamda profilaktik ogohlantiruv ishlari olib borilib, 92 nafari o'z ixtiyoriga ko'ra OIV infeksiyasiga tekshiruvdan o'tkazildi. Tibbiy tekshiruv natijalariga ko'ra 3 nafar shaxslarda tahlil natijalari shubhali tug'dirilganligi sababli ularning to'liq tibbiy ko'rikdan o'tish uchun yo'llanmalar berildi. Shuningdek, tekshiruvdan o'tgan 40 nafar shaxslarning 1 nafarida virusli gepatit kasalligi aniqlandi. Hamkorlikdagi profilaktik tadbirlar davomida tekshirilgan fuqarolar bilan turli yuqumli kasalliklar, ayniqsa OIV hamda OIDS kasalligi bo'yicha batafsil tushuntirishlar olib borilib, kasallikning yuqish yo'llari va profilaktikasini targ'ib qiluvchi bukletlar tarqatildi. O'tkazilayotgan bu kabi tadbirlardan asosiy maqsadimiz voyaga yetmaganlar, ayniqsa yoshlar o'rtasida jinoyatchilikning barvaqt oldini olish, yoshlarimizning giyohvandlik kabi salbiy illatlarga qo'shilib qolmasliklaridan iborat. Tadbir davomida Buxoro xalqaro aeroportidan chet elga uchib ketayotgan tibbiy tekshiruvdan o'tish istagini bildirgan 32 nafar hamda Buxoro aeroportiga uchib kelgan 44 nafar shaxslar ham tezkor tibbiy tekshiruvdan o'tkazildi. Viloyatning barcha shahar tumanlarida OIV infeksiyasi hamda OIDS kasalligini tarqalishini oldini olish borasidagi tezkor profilaktik tadbirlar davom ettirilmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.